Ustoz, bizlar baholarimizni qo'yib bering. Birontangga baho qo'yib bermayman. Birontang bir yil davomida o'qimading. Bitta Guljahondan boshqa, Guljahonga qo'yaman, boshqa hech qaysiga qo'ymayman. Rahmat, ustoz. Ustoz, men ham o'qidim, menga ham qo'ying. Sen o'tir joyingda, umuman o'qigan odam o'xshamaysan sen. Bir yil davomida. Bir o'qigan odam bir haftaga qaraydi, bir kasbiy olib, kasbiy salon falonga boradi. Qani sen o'qigan? O'qishlaring yaxshimi? Ha, закон yazdi. Ha. Baribir universitetimiz zo'r, ha? Avo, Shu yil 7600 ta talaba bizlarga ishonch bildiribdi. Avo, ko'paydi o'quvchi, avo. Ha, undan tashqari 300 tadan oshiq eng ishonchli o'qituvchilar bizada. Sifatli ta'lim, hamma narsa. Avo. Zo'rda. Nasib bo'lsa yaxshi. Hammasi Yazda, yaxshi. yazda. Yangi yo'nalish ochilibdi. IT dasturchilik injener degan. Shunga mani qo'shib olmaydi. Kustanman. Rektor bo'lib olay, keyin qo'shaman, haymi? O'zim ham qo'shmoqchiman, faqat rektor bo'lay keyin. Ha, rektor bo'laningiz ana hozir 100% grant ham chiqqan universitetimizda. Bepul o'qish imkoniyati bor ekan. Shunga ham asta bepul o'qiyapman. Endi ammam eri deb hamma yo'nalishga tiq o'zing, haymi? Haymi? Nima kerak senga? Hatto onlayn qilib bering, onlayn o'qish ham bor-ku bizada. Uyda to'xtab o'qiyvering. Nogironmisan? Yo bachang bormi? A kim unda darsi? Yur, darsga kiramiz. Rahmat baho qo'yganingiz uchun. Man bor ekanman, har doim 5 olasiz mandan, tushundingmi? Frashga o'tdi qiz bilan. Mana qara. Uchovingga bahom 5, faqat gap hech qayerga tarqalmasin, haymi bachalar? Faqat butun gruppaga qo'yasizda bahoni. Nimaga? Men rasm bilmay gruppaga tashlaman. Biza iflos ekanmisan? Ustoz, endi menga ham qo'yasizmi? Sen jim o'tir, senga umuman baho yo'q. Gruppada u ham bor.